Ko'rdim gurillada arzon bozoring. Kun kelib ortiga qaytar dunyo bu. Bugun menga tegdi sening ozoring, senga ham o'z so'zin aytar dunyo bu. Birovning ko'nglini ranjitma bekor. Arqonni uzoqqa otar dunyo bu, ammo hisobotlar fursati ham bor. Shunda do'zaxdan ham battar dunyo bu. Savobu gunohlar bitta-bittalab yozib qo'yilajak daftar dunyo bu. Birovning qalbini ketsa yetimdalab seni ham yamlamay yutar dunyo bu. Topgan mol davlating buyursin illo istasa bir pulga sotar dunyo bu. Haqda xato bo'lmas alhamdulillah sendan ham mendan ham ortar dunyo bu. Dilozor kimsani kechirmas Tangrim toki qiyomatga qadar dunyo bu. Sening zirabchangdan og'irsa bag'rim senga xanjar bo'lib botar dunyo bu. Yig'lab ibodat qil har tun tonggacha bir kun o'z hukmini aytar dunyo bu. Birovga zararing so'ngigacha o'g'lingdan qizingdan qaytar dunyo bu.